Bugun Baxtiyorjon ishchilar chiqib, mana g'ishtni boshlashdi. Mirzohidjon turibdi bu yerda. Birinchilardan ketyapti hozir Baxtiyorjon. Baxtiyorjon ishchilari chiqqan mana. Qarab qo'yinglar baqaman. Mahallaga tashlaymiz bu videoni. Baxti o'tiribdi o'zi mana mashinasidan. Baxtiyorjon. Kengroq olaverasiz, do'stlar aka. Maktabda jarayon kuchli ketyapti. Baribir renchakan ekan, a Hikmat? Bari mahalla chiqqan mana, kranlar kelgan, kran shu yerda pilta bosyapti. Jarayon yaxshi ketyapti mana. Oldingizmi G'ulom Qodirni ham, hoji aka? Ha, oldim. Ha, kelib bergan. Ammo ha, chiqasizlar-da bugun sizlar. Ha? Farg'onadan Bugun ko'rinadi. chiqasizlar-da. Tomonga lo'y. Chiroyli jarayon ketyapti mana. Bahromjonda ishchilar chiqib beton quyishyapti. Ro'za bo'lishiga qaramasdan ishchilarni qarang mana. Rahmat ishchilarga. Rahmat ishchilarga. Erinmasdan chiqishib urinishyapti. Maktab uchun, yoshlarimiz uchun. Juda chiroyli jarayon ketyapti mana. Kelajagimiz uchun urinishyapti, savob ishlar.